Galata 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 galata. Karşı dostlar videonu boşlaştan oldun salom aleykum oldun mesela ki bittan asan ait payın. Xullas kecha bilmasdan nostr reklama qilyapman. Mana bu yerda Dilshod Sunnatov yozibdilar. Nostr otib ko'ryapman. Gap yo'q deb. Yana bir ikkita kommentariyalar keldi. Shto faqat nos haqida bo'lib qoldi. Cheta tushunmay qolyapman sizlarga. Do'stlar, nimagadir faqat nostr reklama bo'lib qoldi shekilli. Kechagi nostr chaqqan akamiz hozir kommentariyalarni o'qiylik. Tak tak hozir ochilmas ochilmas qayerga ketib qoldi qayerga ketib qoldi nos haqidagisi nosimiz bitta-ku bitta bir qopdi-ku DNC yozibdi Nasim ukam men nos chekib tomosha qildim oxirini aytib beraymi sizlarga xullas bu akamiz nosni chaqqanlar mazza qilib o'zi tomosha qilaman deb o'tirib kulayverib oxir nosni hammasini yutib qo'yibdilar. Ballar kes ko'rib chaqirib o'zi salgina joyiga kelib qopti. Bugungi lavhamiz faqat kommentariya haqida. Assalomu alaykum do'stlarim, jigarlarim, aka-ukalarim. Xullas kechagi videoga juda ham ajoyib poddeshka berdilaring. Pashta 4,5 mingta likeni qabul qilib oldim. Malades. Agar xohlasalaring har doim mana shunday kulib, quchoqchaq bo'lib sizlarga video rolik tayyorlayman. Bugungi lavham faqat kommentariya to'g'risida bo'ladi. Farox Tillayev yozibdilar kechagi kommentariyalardan o'qib o'zim like bosib o'zimni ham ichagim uzilib qayta ko'rishga majbur bo'lib qoldim. Mazza qilyapman. Nasim, malades debdilar. Furqat Tillayev. Malades, dalshi tomosha qiling. Dalshi. Udalit akkaunt yozibdilar. Ichagim uzildi gapinglarga deb vahaha qildilar. Xullas, Ali M. Gapni ham olasiz-da, aka. Like ota bola yomon chiqibdi. Eldor bye bye debdilar. Eldor akamizga kulish uchun bu rolikni qilmagan edim, to'g'risi. Eldor akaga men videoni agar boshidan oxirgacha ko'rsalaring, to'g'risi rahmim kelgan, chunki yoshi katta, yoshi bir joyga borib qolgan. Endi shu yoshga musofir yurtda yana zonaga mana shu nimaga o'tirish, turmaga o'tirish menimcha juda ham qiyin bo'lsa kerak. Chunki bu yerda bola chaqqasi qolib ketdi. Baribir yaxshi emas deb o'ylayman. Shu uchun ham men to'g'risi kulganim yo'q. Men prosta kulganim. Akmal chaqa kuldim men. Xullas, kommentariyani dalcha davom etkizamiz. Ali M yozibdilar. Akmalni sevarkansiz a deb. Akmal o'kadigidagi. Yo'q, to'g'risi men Akmalni Akmal to'g'risi men sevmayman, Shuhrat sevadi, Shuhrat. Akmal sevmayman. Ey do'stlar, to'g'risi nima deydi? Akmal endi o'zi akalariga bilmay yopishib qoldi-da. Bilmay Shuhrat akasiga yopishdi. Sakrab qo'ydi. Bilmay menga sakrab qo'ydi. Endi menimcha kechagi jaydaricha darlarimiz menimcha yo'q tushdi. Akmal aytmoqchi-da, qayerga yo'qib ketding, ko'rinmay qolding-a? Vobshe. Akmal. Akmalni berak kelmasa kerak. Toshkentda sentrga turibman. Aytya, mana Qozog'iston chegarasiga ham kelmasa kerak, menimcha yuraklar dosh bermasa kerak, Akmaljon. Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsang, bratishka bitta like bosganday sur berdan. Tak, dalishi davom etamiz. Ali M, menimcha kommentariyangizga javob berdim. Akmalingiz sevarkansiz-a degan. Bu kommentariyani iltimos do'stlar Shuhratni kanaliga ham yozib tashlanglar. Shuhrat ham majbur bo'lsin javob berishga. Qani nima deb javob berar ekan? Yana bitta bizni ashaddiy jigarlarimizdan постоянно mana shu bolani kommentariyalarini o'qiyman. Ba'zida javob berganman, ba'zida javob bermaganman. Muhiddin Iroqov, omad nasim debdilar. Sizga ham omad jigar. Xudo xolasa kommentariyalaringizni o'qiyapman. Malades. Dalshi bizni yana poddeshkaga turadigan jigarlarimizdan Mirzo TV yozibdilar. Gap yo'q. Kulayverib qotib qoldim. To'g'rimi? Qotib qoldingizmi? Bundan oldingisi ham chotki bo'lgandi. Yumalab qolgandim. Gap yo'q, aka. Birinchi udarda beligacha, ikkinchi udarda tizzasigacha deb qo'yibdilar.
Mükarıcı köyden kekince Starak çakıldık. İkinci bizde aşağıdığı obunaçlarımızdan, Tocikistonlik obunaçlarımızdan Asya singlimiz yazdılar. Krasavçik moy brat, krasavica moya sestra. Her doyum şuna devam ettik, komentari yazışka. Dalşe, bu yerde bloggerlarımızdan mehmon bop gelişken bazıları, masalan Börler Makona. Börler Makona Türkiye'ye icatlarını boradılar. Klişbek, malades. Jigar ötüp kanallarga körsələrin kısaların acayip, garayip narsalar var. Bazı da plus 8 narsalar hem çıkıp oladı videolarını aralarga. Kulas işlerge omad. Umida Davlatova yazıttılar. Kanakadır 6.57. Bu benimce minut göze gerek. Eski bundan olduğunki videolarımda Türk körsələrini görürdü. 6. minutu 57. sekunduga kirasizlar. Oh, takbirga strana narsa yozdilar chuta. O'sirib yubording, o'sirib yubordim-ku degansizmi? O'sirib yubording-ku deganman. To'g'risi bu so'zni men Baratovga yozgan edim. Xullas, yana darsni davom etamiz. Tak, Abdulaziz Saidjonov yozibdilar. Videoni ko'rmasdan sразу kommentga o'tib oldilar. Do'stlar, shu yerimda aytib qo'yayin, videoni oxirgacha ko'rmasdan sразу kommentariya kirsalaring bo'ladi. Bu yerda bizlarda ajoyib va g'aroyib ertaklar kutmoqda. Xullas, kirib o'qisalaring, mazah qilsalaring bo'ladi. Dalshi, xullas, menimcha bu Baratovlarga atalgan shekilli Botir Ibodullayev akamiz yozibdilar. Qo'y haydadim soy bilan, qo'limdagi nay bilan. Bu menimcha Akmaljon senga tegishli. Bir armonim bor edi, o'ynolmadim siz bilan. Hey! O'ynolmadim siz bilan. Malades. Deb sochini o taylamang, tag'in ularni ham deb kulibdilar. Menimcha bu Baratovga tegishli bo'lsa kerak, Baratovlarga. Dalshe, yana bitta obunachilarimizdan ajoyib xatlar o'tdi. Malades, krasavchik, Surxondaryoni jaydarichasiga bosing jigar. Jaydarichasiga bosyapmiz. Bek TV, spasibo tebe za takie krasivoe slovo. И вам спасибо, что смотрели. Дальше. Хоил. Буны спот деса бөлады. Özbek Show TV ekan. Xullas do'stlar, qo'limdan kelguncha mana sabr qilib, o'zlari ochib qo'yishini, o'zlari meni oqlab berishini xohlagan edim. O'zi shunaqa vaziyatlar bo'lib turadi. Ba'zida odam majbur bo'ladi, shu siz biror nimaga vinovat deb qolsangiz, mobodo tuhmat orqali, shu kutishga majbur bo'lasiz, shu o'zi ispotlab berishini. Akmaljon, sizlarga rahmat, shu ispotlab berdilaring, kris ekanliklaringni. Hatto aytganimda ko'pchilik ishonmasligi mumkin edi. Ey Nasimxolov, senlar o'zbeklarga o'zbeklarga yarashmaydi. Biz o'zbeklarga yarashadi. Sizga aka chirpillab qolaman. Haydan beraman. Dalshe. Так смешно. Вы самый страшный издеватель над людьми, ребятлар. Так, Азиза, Азиза опамыз ёздылар. Хулас. Видеоролик очень интересный. Желаю творческий успех, ребятлар. Спасибо вам тоже. Просто мен кулган юк эде тоорусу. Kulishim kerak bo'lgan joyga kuldim. Xullas, Toshkentimiz go'zal, mana ko'rsalaring bo'ladi, ajoyib. Вообще super. Ko'rolmaydiganlar quy bo'lsin. Kula-kula ichaklarim uzilib ketay dedi. Ichaklaringiz dash uzilsin. Anvar akamiz. Anvar aka. Malades. Xudo xolasa yana ichaklaringizni uzishga va bansagacha yuborishga harakat qilamiz. Keyingi kommentariy o'qiymiz. Xurshid Ganiyev yozibdilar. Ura, Nasimxolov, gap yo'q. Men shunchalik xursand bo'ldimki, gapirish, gapirib berishga uchun boshqa taqiqlik yerlar. Ura, Nasimxolov, gap yo'q. Men shunchalik xursand bo'ldimki, gapirib berish uchun tillar ojiz. Sizlarga yoqqanidan xursandman. Yana nos temasi. Nos temasi. Chuta do'stlar, mana shu mana yana nos sotib o'tirdim, nos sotib oldim degan akalarimizga biroz aytadigan gaplarim bor. Iloji bo'lsa nosni tashlanglar akalar. Xullas, nos taylashga harakat qiling, brat. Keyin do'stlarim, Eldor amaki to'g'risida so'nggi novosti. Surxondaryolik bir akamizni ham uxlatib ketishdi. Eldor aka uxlatib ketgan to'g'risi. 125 ming rubllarni uxlatib ketishgan. Men to'g'ri akalarini, xullas akalari ukasini shu advokat orqali chiqarib olmoqchi.
demoqchi bo'lib, shu posolstvoga borganda, eslaringda bo'lsa, ну, qardoy menimcha bilsalaring kerak, shu bular posolstvoga 3-ta mesta bor. Akmaljon i Barat akamiz i Eldor amakimiz. Xullas, bular posolstvoning tagiga yotib olar har doim. Kim posolstvoga advokat o'qtarib, yo'bir nima deb murojaat qilib kelsa, bular ishni o'zlariga oladi. Bu chunki, ну, tipa xaltorada, tipa. Xullas, bu xaltoralardan mana bittasi, mana Dakansa xalqi bermagan ekansizlar, Surxondaryolik akamiz ukasini chuqurib olmoqchi bo'lib, 125 ming rublni bergan dokazatelstvolari ham bor deyishyapti. I xullas, yordam berishmagan va 1 yili 3 oyga o'tirib chiqqanlar. Bu podrobniy informatsiyani golosovoy podrobniy informatsiyalarda Murat Musayev kanalidan ko'rib olsalaring bo'ladi. Shippa o'tib, keyin yana aytmoqchi bo'layotganim, ba'zi bir qumparlar ig'vo qilma, g'ibat qilma deydi. Men publikaga aytyapman. Biron kishini agar qulog'iga kishir-kishir qilib aytsam, agar Usmon Arslonov haligi nima deb aytsam, bu g'ibat bo'ladi, do'stlar. Bu g'ibat emas, bu otkritiy plashadkaga aytyapman men. Menimcha hammalaring ko'ryapsizlar. I keyin Akmaljon. Akmal? Akmal. Akmal qo'msa? Akmal. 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 Akmal qayerga yo'qolib qolding? Sparenye bo'lib qolding-ku? Nima bo'ldi senga? Kecha menimcha dadang seni qo'pol bo'lsam ko'rsataman. Kötinge kalan fırtıklar ha şekilde ha. Paskı komentariye yazıp koyun nümay bu kanında. Tez roh kürün. Nümay atvet kılınmaya koldayın. Kullas atvet kılınmaysan. Akmal çık. Ulan da. Vatanımızda körünmaydıganlar. Güyüm ölünler. Soğuluk. Yaplaşalımız yana. Ertte bilan tushib shuna bozordan qaymoq-qaymoq olib kelib turib, chapot issiq chapotini shuna qatlab turib joydan chizgan. Gumullatib, ha? Xullas, bu yog'i yomon bo'ladi, yomon bo'ladi. Attichay. Gaplashamiz.